İslam dini nazil bolar ekan. İlk vahiy G'ori Hiroda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga nozil bo'lar ekan. Qur'oni Karimning ilk 5 oyati aynan mana shu ta'lim va targ'ib ma'nosida nozil qilindi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Iqro bismi robbikallazi xaloq. O'qing ey Muhammad. Bütün varlığını yaratken zat bulmuş Rabbiniz ismi bilen. Halakal insana min alaqa. O insanı lahta kandan yarattı. İqra ve rabbukal akram. Okin Rabbiniz ise keremlidir. Allazi allama bil kalem. O insanı kalem bilen yazışını hem örgetti. Allama al-insana ma lam ya'lam. U insonga bilmagan narsalarni bildirdi. Ya'ni Qur'onning eng birinchi oyati emas, Qur'onning eng birinchi 5 oyati ilmga bu ummatni chaqirib, o'qishga chaqirib nozil qilindi. Bu oyatlar nozil qilinayotgan mahalda islomning nozil bo'lish davri edi. Eng avvalgi davrlari. Bu islom eng oxirgi mukammal din tushar ekan ta'limga targ'ib bilan nozil qilindi. Ummatni o'qishga, ilmlik bo'lishga chaqirib nozil qilindi. Ilm izlash faqat yoshlar uchun emas, birodarlar. Ilm tahsil qilish qarimaydi. Insonning umrining faqat yoshligi belgilab berilmagan o'qish uchun. Inson umrining hamma jabhasida o'qishga buyurilgan. Va qur robbi zidni ilma oyati va ayting ey Muhammad alayhisalom, robbim ilmimni ziyoda qil deb ayting deb payg'ambar alayhisalomga qanday duo qilishlikni Allohu taolo o'rgatgan o'sha oyat nozil bo'lganda, ilmga targ'ib oyat nozil bo'lganda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning yoshlari 50 yoshda edi. 20 yoki 40 yoshda emas edilar. Bu oyatlar nozil bo'lganda ilmni ziyodaligini so'rang, endi ziyoda bo'l so'rang degan oyat nozil bo'lganda Rasululloh 50 yoshdan oshayotgan edilar. Va bu kabi chaqiriqlar payg'ambar alayhisalomning umrlarini so'ngigacha davom etdi. Qur'oni Karim oyatlari nozil bo'lib, Qur'onda hali shu vaqtgacha ulamolar aniqlagan har xil ko'rinishdagi ilm so'zi 811 o'rinda bekorga zikr kelmaydi. 811 o'rinda ilmning har xil ko'rinishlarida oyatlar keladi.